5 mahal namoziga mahkam bo'lishni istasiz, ushbu 7 ta nasihatga amal qiling. Doim tahoratda yuring. Namoz payti bo'lmasa ham, hattoki namoz o'qimasangiz ham. Chunki Rasululloh hadis aytganki, "Ma hafaza alal wudu'i illal mu'min." Namozga mu'mindan boshqa hech kim mahkam bo'la olmaydi. Agar o'zingizni iymoningizni isbotlamoqchi bo'lsangiz, marhamat. Namozxon do'stlar bilan do'stlashing. Chunki Rasululloh aytgandek, "Ar-rajul fi dini khalili" odam do'stining dinida bo'ladi. Qanchalik do'stingiz taqvodor bo'lsa, siz ham shunchalik Allohga yaqin bo'lasiz. Sunnat va nafil namozlarga mahkam bo'ling, chunki u namozlar sizga shaytonning vasvasalaridan qo'rg'on bo'ladi. Azonni eshitgan zahotingiz dunyo ishlarini tark eting va namozga shoshiling. Chunki namoz bu dunyodan va dunyodagi bor narsadan afzalroqdir. Telefoningizga namozga azon aytadigan prilojeniyalarni yuklab oling. Hattoki o'zingizga eslatma bo'lish uchun. Quyidagi hadis doim esingizda tursin. Avvalu ma yuhasabu al-abdu yawmin qiyamati as-sala. Oxiratda banda birinchi bo'lib so'raladigan narsa bu namozdir, dedi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Va 7-chi nasihat, ushbu duoni doim aytib yuring. Allohumma a'inni ala zikrika va shukrik va husni ibadatik. Ma'nosi: Allohim, o'zing menga seni doim eslab yurishlikni, senga shukr qilishni va senga go'zal ibodat qilishni oson qilgin.